Tuzalganing yaxshi bo'pti. Uyda bittagina tovug'im bordi. Shartta kallasini uzib, tovuq sho'rva qilib keldim. Quvvat bo'ladi. Yana mayzi bilan yong'og'im olib keldik, tog'ajon. Issig'ida ichib ol. Meni kechiring, opa. Nimaga? Davru davronim kelgan paytda pullarimni begonalarga sochibman-u, aqalli sizga bitta ro'mol olib bermabman. Telefonimda 1400 ta kontaktlarim bor. Hammasi yaqinlarim. Bugun ozgina ishim orqaga ketib, boshim yostiqqa tekkanda sizdan boshqa hech kim holimdan xabar olmadi, opa. Men bo'lsam 6 oyda bir sizdan xabar olmabman. Unaqa dema. Ota-onamdan qolgan yolg'iz yodgorimsan-ku, jigarim. Boringizga shukur. Bu hayotni azobini totganimda sizdan bo'lak kimim?